Assalomu alaykum. Aynadam jumboqli quti yana xonadoningiz mehmoni. Bugungi ko'rsatuvimiz ishtirokchisi kim ekanligiga qiziqyapsizmi? Unda bizdan uzoqlashmang. Toshkentda qoling. Bugungi ko'rsatuvimiz mehmoni yurist Xurshid Bobojonov. Huquqshunos Xurshid Bobojonov 1971 yil 21-avgustda Toshkent shahrida tavallud topgan. Xurshid Bobojonov bolaligidan ilm olishga, kitob o'qishga qiziqqan. U 1988 yil 247-sonli o'rta maktabni a'lo baholarga tamomlagach, 1989 yil oliy dargohga o'qishga kirib, uni 1994 yil tamomlagan. So'ngra 1997 yil Toshkent davlat yuridik institutiga o'qishga qabul qilingan va 2002 yil oliy dargohni muvaffaqiyatli tamomlagan. Xurshid Bobojonov hozirgi kungacha huquqshunos yurist sifatida faoliyat yuritib kelmoqda. U bo'sh qoldi deguncha oila davrasida bo'lishga harakat qiladi. Uning sevib shug'ullanadigan mashg'ulotlaridan biri bu kitob o'qish, mutolaa bilan shug'ullanishdir. Yana kinofilmlar tomosha qilishni hamda toza havoda sayr qilib yurishni xush ko'radi. Xurshid Bobojonov 3 ta farzandning mehribon otasi, oilasining mustahkam ustunidir. Biz huquqshunos yurist Xurshid Bobojonovga oilaviy baxt, kelgusi ishlarida omadlar tilab qolamiz. Xush kelibsiz. Xush vaqt bo'ling. Ko'rsatuvni ko'rganmisiz? Ko'rganman, juda qiziqib ko'raman. Jumboqli quti deganda bu ruschasiga головоломка o'ylab top degan narsa. Shunga qiziqaman. Demak, sizda taassurot bor. Shunday bo'lsa-da, hozir ko'rsatuv shartlari bilan sizni tanishtirib o'tamiz. Albatta. Mana yoningizda bir nechta qutilar turibdi. Bu qutilar ichiga narsalar berkitilgan. Siz shu quti ichidagi narsani topishingiz kerak bo'ladi. Buning uchun men sizga bir nechta ta'riflar beraman. Siz har bir ta'rifdan keyin 3 ta javob variantini aytishingiz lozim. Xo'p, bo'ladi. Ta'riflar borgan sari soddalashib boraveradi. Qaysi bosqichda topish esa bu sizning topqirlik mahoratingizga bog'liq bo'ladi. Harakat qilaman. Shu joyda aytib o'taman. Ko'rsatuvimiz tomonidan siz uchun maxsus tayyorlangan sovg'amiz bor. Agarda siz bosqichlardan a'lo darajada o'tsangiz, ushbu sovg'ani qo'lga kiritishingiz mumkin. Mabodo aksi bo'lsa, sovg'adan mahrum bo'lasiz. Topqirlik mahoratingizni sinovdan o'tkazishga tayyormisiz? Tayyorman. Unda boshladik. Marhamat, qutulardan birini tanlang. Ha, endi yaxshi ko'rgan. Nomerokni qaraymiz. 5-dan boshlasak bo'ladimi? Demak, 5-qutida. 5-chi. Birinchi bosqichning birinchi ta'rifi. Buni biz har kuni tanovul qilamiz. Quti ichidagi narsani biz har kuni iste'mol qilar ekanmiz. Qutida nima bor? Nima berkitilgan? Istasangiz qutini silkitib ko'tarib ko'rsatishlari mumkin. Mayli, ruxsat bersiz. Marhamat. Ta'riflab beraymi? Javob variantingiz ta'rifga. Buni biz har kuni tanovul qilar ekanmiz. Ya'ni quti ichidagi narsa. Yaxshigina tovush chiqdi, to'g'rimi? Qattiq tovush chiqdi. Hurmatli boshlovchi, mening fikrimcha bu agarda har kuni tanovul qiladigan bo'lsak, bu suv deb o'ylayman. Qabul qilaylikmi? Qabul qiling. Demak, siz birinchi bosqichining birinchi ta'rifiga, birinchi javob variantini suv deb berdingiz. Suv deyapman. Biz qabul qildik. Javob xato. Galdagi javob variantini berishingiz mumkin. Ya'ni ikkinchi. Ikkinchi. Har kuni tanovul qilamiz. To'g'ri. Non. Non. Qabul qilaylikmi? Qabul qilamiz.
Demak, siz birinchi bosqichning birinchi ta'rifiga ikkinchi javob variantini non deb berdingiz, to'g'rimi? To'g'ri. Biz qabul qildik. Javob noto'g'ri. Uchinchi javob varianti bormi sizda? Uchinchi javob endi buni agar oydinlashtirsak, agarda bu tanovul qiladigan narsa bo'lsa, bu yeydigan narsa. Har kuni. Har kuni tanovul qilamiz. Bu fruktlar bo'lishi ham mumkin bu yerda. Mevalar ham bo'lishi mumkin. Yo'q, olma deb o'ylayman balkim. Olma. Olma. Mevalardan olma. Olma har kuni tanovul qiladigan bo'lishi ham mumkin. Olma variantini qabul qilaylikmi shunda? Yo'q, hozirga bitta o'ylayman. Aha. Yana nima bo'lishi mumkin bizda? Piyoz bo'lishi mumkin. Piyoz. Har kuni tanovul qilish. Bodring bo'lishi mumkin. Aha. Shu. Qaysi biri shularning? Piyoz deb qo'yaylik. Piyoz. Piyoz deb o'ylayapsiz. Qabul qilaylikmi? Qabul qiling. Qabul qildik. Javob to'g'ri. Yes. Deya olmayman. Men boshqa ekanda. Javob xato edi. Xato. Siz 3ta javob variantini berdingiz. Afsuski, javob variantlari xato edi. Biz galdagi ta'rifga o'tamiz. Demak, birinchi bosqichning ikkinchi ta'rifi. Diqqat bilan eshiting. Ammo uni iloji boricha kam iste'mol qilish lozim. Quti ichidagi narsani har kuni iste'mol qilar ekanmiz. Lekin uni iloji boricha kam tanovul qilish kerak ekan. Ya'ni quti ichidagi narsani. Ikkinchi ta'rifni eshitdingiz. Xayolingizga nima keldi? Yog' bo'lishmi? Yog'. Bo'lishi mumkin, bo'lmasligi ham. Shu yog'da bo'ladimi? Yog'. Qabul qilaylikmi? Qabul qiling. Demak, siz birinchi bosqichning ikkinchi ta'rifiga birinchi javob variantini yog' deb berdingiz. To'g'rimi? To'g'ri. Biz qabul qildik. Javob xato. Juda qiyin savol ekan. Ikkinchi javob variantingiz. Bormi? Ikkinchi ta'rif uchun. Har kuni, lekin ko'p uni emas. Buni biz har kuni tanovul qilamiz. Ammo uni iloji boricha kam iste'mol qilish kerak. Kam iste'mol qilish kerak. Suv dedim, yog' dedim, non dedim. Nima bo'lishi mumkin ekan bu? Shakar. Shakar. Qabul qilaylikmi? Qabul qiling. Qabul qildik. Javob noto'g'ri. Galdagi javob variantingiz ikkinchi ta'rif uchun. Yana nima bo'lishi mumkin deb so'rayapsiz-da. Yana bitta qutini eshitamizmi og'zini? Marhamat. Og'ir narsa bo'lib chiqibdi-da. Og'ir deb o'ylayapsiz tovushidan. Tovushdan, ha. Aytdim, yo'qni aytdim. Ammo uni iloji boricha kam iste'mol qilish kerak ekan. Sizda javob varianti bormi ikkinchi ta'rif? Yo'q, menda boshqa yo'q. Demak, sizda ikkinchi ta'rif uchun javob varianti yo'q. Biz galdagi ta'rifga o'tishga majburmiz. Birinchi bosqichning 3-chi ta'rifi. Ovqatlanish joylarida ham uning o'zi alohida idishda turadi. Ya'ni quti ichidagi narsa. Xo'p. Tuz. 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 Tuz deb o'ylayapsiz. Taxminmi yoki qat'iymi bu javob? Tuz alohida turadigan bo'lsa, tuz bo'ladi yoki achchiq narsa bo'lishi mumkin bo'pti. Men o'ylaymanki, variantim tuz. Tuz. Uni ko'p mumkin emas iste'mol qilish, chunki zarardir u. Odam ko'p uni tuzni me'yori ham bor-da uni. Kamroq tuz yesa yaxshi bo'ladi. Suvni ushlab qoladigan xususiyati bor-da tanada. Tuzni ushlashib tuz bo'ladi. Qabul qilaylikmi? Qabul qilasiz. Demak, siz birinchi bosqichning 3-chi ta'rifiga birinchi javob variantini tuz deb berdingiz. To'g'rimi? Tuz, to'g'ri. Biz qabul qildik. Javob to'g'ri. Qutini ochamiz.
bu çindan da tuz edi. Tuz. Sizni tabriklaymiz. Siz doğru cevabını verip ikinci baskıçga ötdingiz. Demak, ikinci baskıç. Marhamat, kutulardan birini tanlang. Yana. Qaysi biri? Endi qarama-qarshi tomonga o'tamiz. Birga o'tamiz. Demak, birinchi quti. Birinchi qutiga o'tamiz. Ikkinchi bosqichning birinchi tarifi. U poliz mahsuloti. Quti ichidagi narsa poliz mahsuloti ekan. Qutida nima bor? Nima berkitilgan? Mana tarifni eshitdingiz. Odatda birinchi tarif umumiy bo'ladi. Aniq javob olmasa siz ham taxmin qilishingiz mumkin. İstasangiz qutini silkitib ko'taramiz. Qutini albatta silkitib ko'ramiz, og'irligiga qarab javob berishga harakat qilamiz. Marhamat. Ovoziga qaraganda yoki piyoz deb to'xtasak bo'ladimi? Yoki piyoz yoki kartoshka yoki sabzi deb o'ylayapman. Bu sabzavot emas, poliz mahsuloti ekan. Quti ichidagi narsa. Demak, javob variantingiz shunda qaysi biri? Poliz mahsuloti bo'ladigan bo'lsa, buni ichida xandalak turibdi. Xandalak. Xandalak. Qabul qiling. Va albatta agarda tarbuz bo'lsa, yo'q qovun bo'lsa bunga sig'maydi deb o'ylayman. Xandal. Xandalak turibdi deb o'ylayman men. Xandalak deb o'ylayapsiz. Xandalak. Qabul qilaylikmi? Demak, siz ikkinchi bosqichning birinchi tarifiga birinchi javob variantini xandalak deb berdingiz. Biz qabul qildik. Javob noto'g'ri. İkinci cevap variantını verişiniz mümkün. Şimdi kovun. Kovun. Lekin... Xandalak bo'lmadi, endi kovun. Lekin kovun çürmeyelikimden göre mende yok deb qo'ya qoling. Nima? Hozircha yo'q mende cevap deb qo'ya qoling. Cevap yok sizde. İkinci ve üçüncü cevap variantları yok mu şunda birinci taraf için? Poliz mahsulotlariga eslaymiz şu tarbuz kiradi, xandalak kiradi. Xandalakni noto'g'ri deb topdik. Yo'q, o'sha eslayapman-da hozir endi nimalar kirishini. Tarbuz bo'lmadi. Xo'p. Mabodo sizda javob variantlari bo'lmasa, galdagi tarif ko'tishimiz mumkin. Galdagi tarif ko'tib ko'raylik. Demak, sizda ikkinchi va uchinchi javob variantlari yo'q birinchi tarif uchun, to'g'rimi? Biz ikkinchi tarifga o'tamiz. Demak, ikkinchi bosqichning ikkinchi tarifi. Kuz va qish uning ayni mavsumi hisoblanadi. Kuz va qish. Kuz va qishda pishadi-da. Ayni mavsumi ekan. Quti ichidagi narsani. Mani fikrim bo'yicha og'irligiga qaraganda qovoq ichida. Qovoq deb o'ylayapsiz. Qovoq. U poliz mahsuloti, kuz va qish uning ayni mavsumi hisoblanadi. Demak, sizningcha bu qovoq. Qovoq. To'g'rimi? Qovoq, kichkina qovoq chiqsa kerak. Qabul qilaylikmi? Qabul qilaylik. Qabul qildik. Javob. Xato. Xato. Deya olmaymiz. Siz doğru cevabını ver aldınız. Bu çimden de kavur oldu. Korsak bu adamı? Marhamat, kutunu açalımız. Kavur, sikine kavur. Kavur. Tabrikleyiniz. Siz doğru cevabını verip üçüncü baskıçı gördünüz. Demek üçüncü baskıçı. Marhamat. Yana qutulardan birini tanlang. Qaysi biri? Bir bo'ldi, 5 bo'ldi. O'rtasiga o'tamiz, 3 ga o'tamiz. Demak, 3-chi quti. 3-chi qutiga o'tamiz. Uchinchi bosqichning birinchi tarifi. Uning o'zi ham, sharbati ham juda foydali. Quti ichidagi narsaning o'zi ham, sharbati ham foydali ekan. Qutida nima bor? Nima berkitilgan? Birinchi tarifni eshitdingiz.
Uning o'zi ham, sharbati ham juda foydali ekan. Men o'ylaymanki, buning ichida o'tadi. Limon emas. Sharbati foydali. Olma bo'lishi kerak. Olma. Mevalardan olma deb o'ylaysiz. Qabul qilaylikmi? Qabul qiling. Demak, 3-bosqichning birinchi ta'rifiga birinchi javob variantini siz olma deb berdingiz, biz qabul qildik. Javob xato. Istasangiz qutini silkitib, ko'tarib ko'rsatishlaringiz mumkin. Albatta, shuni silkitib ko'rsak. Yaxshigina tovush chiqdi. Xo'p. Bu limon emas, bu apelsin emas. Bu balan chiqyapti-da ovoz. Aha. Balan. Xayolingizga nima keldi? Men xayolimga sabzi keldi. Sabzi. Sabzini soki yoshligimdan yaxshi ko'raman o'zi. Sabzini sharbatiga, sharbati yaxshi foydali deb hisoblayman. Deb o'ylaysiz? O'ylayman. Bu aniqmi yoki taxminmi? Endi aniq deb hisoblayman. Aniq demak. Agar istasangiz, galdagi ta'rifni ham eshitib ko'rishingiz mumkin. Yanada qattiqlashtirish uchun javob variantingiz. Rozimisiz? Roziman. Demak, 3-bosqichning 2-tarifi. Uni pishgan holatda ham, xomligicha ham iste'mol qilsa bo'ladi. Ya'ni quti ichidagi narsani xomligicha ham, pishgan holatda ham tanovul qilish mumkin ekan. Sabzida qattiq qolasizmi yoki variantni o'zgartirasizmi? 2-tarifdan keyin. Sabzi uni pishgan holatda ham, pishgan holatda ham bo'lsa bu sabzida to'xtaymanmi? Sabzi demak, qolasiz. Qolaman. Sabzi. Demak, javob qattiq. Qattiq. O'zgartirmaysiz. Yo'q. To'g'ri yoki noto'g'ri ekanligini aytaylikmi yoki qutini ochaylikmi? Yoki yana galdagi ta'rifni eshitib ko'rasizmi? Qaysi biri? Qutini och. Shu variant. Qutini ochsiz to'xtatiladi, bilaman. Noto'g'ri chiqsa? Da, noto'g'ri chiqsa. Javob variantingiz noto'g'ri chiqsa, to'xtaydi ko'rsatib. Mayli. Eshitamiz. To'g'ri yoki noto'g'ri ekanligini yoki galdagi ta'rifni mi? Galdagi ta'rifni. Demak, sizda ishonch kam. Javobga. Shunaqa. 3-bosqichning 3-tarifi. U o'zbek milliy taomdagi asosiy mahsulot hisoblanadi. O'zbek milliy taom hammamizga yaxshi tanish, to'g'rimi? O'zbek milliy taomidagi. O'zbek milliy taomidagi asosiy mahsulot ekan. O'zbek milliy taomining asosiy mahsulot. Quti ichidagi narsa. Shu oshga solgan sabzi dedim-mi? Asosiy mahsulotdan bittasi bo'ladi. Uni sharbatini ham ichsa bo'ladi. Demak, sabzi. Sabzi. Uning o'zi ham sharbati ham juda foydali. Sabzi deb o'ylayapsiz, to'g'rimi? Pishgan holatda ham, xomligicha ham tanovul qilinadi. Bu ham sabzi. Sabzi. To'g'rimi? To'g'ri. Milliy taomlardagi asosiy mahsulot. Oshga solinadigan endi asosiy mahsulot hisoblaymiz. Imkoniyatni ham eshitib ko'rasizmi? Mayli. Uni qiyonlar sevib iste'mol qiladi. Sabzi. Sabzi. Endi balandroq chiqdi ovozingiz. Imkoniyatdan keyin. Sabzi. Qattiqlashdi. Sizni tabriklaymiz. Siz aslida yuqorida yo'q, to'g'ri javobni bergan edingiz. Bu chindan da sabzi edi. Marhamat. Mana bu olqishlar sizga. Chindan da sabzi. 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 Ikkitalik uchun baland chiqdi. Biz chalg'itib ham qo'yishimiz mumkin. Sizni tabriklaymiz. Siz ko'rsatuvimiz g'olibi bo'ldingiz. Marhamat, ko'rsatuv haqida fikrlar bo'lsa bildirishingiz mumkin. Ko'rsatuvni boshida men aytdim, o'zim ish jarayonimdan huquqshunosman. Birinchi bitirgan universitetimda faylasufman, lekin bu ko'rsatuvni ko'rib, jumboq quti shu ruchasiga galvalomka bir o'ylab top degan narsa ekan. Men o'ylaymanki, bu ko'rsatuvni yoshlar ko'proq ko'rish kerak. Juda menga yoqdi, bolalarimga aytaman, hammasi ko'rib, hammasi shu zavqlanadi endi.
juda ham menga yoqdi. Yaxshi deb aytaman. Kursdoylan. Fikrlar uchun rahmat. Ana endi hayajonli daqiqalar. Ko'rsatuvimiz tomonidan siz uchun maxsus tayyorlangan sovg'amizni qabul qiling. Marhamat. Rahmat. Katta rahmat. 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 Ishtirok uchun, tashrif uchun, fikrlar uchun rahmat. Yana sizni jumboqli quti ko'rsatuvida kutib qolamiz. Rahmat sizga. Taklif bilan uchun rahmat. Sog' bo'ling. Aziz muxlis, agarda sizda original fikrlar bo'lsa, bizga yo'llang. Biz buni albatta e'tiborga olamiz. Topqirlik mahoratingizni sinovdan o'tkazishni istasangiz, bizni shu vaqtda, shu manzilda kuzating. Yana jumboqli quti ko'rsatuvi orqali ko'rishguncha, xayr, omon bo'ling.